Assalomu alaykum. Hayotingizda nima bo'lgan? Nima bo'lyapti? Nima bo'ladi? Hayotingizda bir davr yopildi. Sikl yopildi. Tushib ketgan kartani qaradim. Tak, nima bo'lgan? Sevgi, muhabbat, totuv yashash bitta joyda. Mana shu narsa birdaniga ko'rinmay qo'ygan. Chunki hamma o'ziga ko'rpan tortish boshlagan. Hayotdan kelayotgan imkoniyatlarni ko'rmay qo'ygan. Hayotga zerikishlar bilan qarab qo'ygan. Qachondan bir mana shunga kirib ketib, chunki sevgan, prям zo'r oila, baxtli bo'lgan, birga yashagan, ularning orasi buzilib ketgan. Keyin kelajagini ko'rolmagan. Allohdan kelayotgan imkoniyatlarni ko'rolmagan. Bitta shu zerikib, yashab, anchadan beri o'tirgan. Hayotda oldinga borsa bo'ladi, lekin o'zi xohlamagan. Yo'lim yopiq deb o'ylagan. Hayotni yangitdan boshlasa ham bo'lardi. Chunki bu erkak sizni rosa ham sevganda, juda ham sevgan. Sizni borligingizcha, sizni qanchalik zo'rligingizni sevgan. Prям uning uchun siz eng shunaqa go'zal, yetuk ayolsiz. Hamma tomonlama zo'rsiz. Mana shu narsa buzilib ketgan. Oilani saqlab qololmagansizlar-da. Ko'rmagansizlar baxt bo'lishini. Ko'rmagansizlar. Hozir nima bor hayotingizda? Hozir o'z-o'zi bilan kurashib yashash bor. Yaqinda hayotingizga o'tmishdagi inson qaytib kelgan. Mana bu eringiz, chunki siz rosa ham uni Xudodan so'ragansiz. Sizni xohlab kelgan u. Siz o'ylaysiz, unga sizdan faqat aloqa kerak deb, u o'zini sevadi. Lekin bu hammasi sizni nimangiz, xayolparastligingiz. Hozir hayotingizda mana shuni orqasidan qiynalish bor. Bu ora buzilgandan keyin, noaniq kirgandan keyin siz o'zingizni yig'olmayapsiz, o'zingizni qo'lga ola olmayapsiz. Faqat o'ylanib yashaysiz. U inson kelyapti oldingizga. Davay boshlaymiz hamma narsani boshqatdan deyapti, lekin siz qabul qilgingiz kelmayapti-da. Sevadi, oila quramiz deydi. Lekin hammasini siz pauzaga tiqib qo'yibsiz. Imkoniyat, dahshat hozir bor hayotingizda birga bo'lish. Lekin siz bu imkoniyatni ko'rgingiz kelmayapti. Xohlamayapsiz olishni. Pauzaga to'xtatib qo'ygansiz. Kerakmi, kerak emasmi deb o'ylanib yotibsiz xolos. Nima uchun? Nima uchun kelayotgan imkoniyatlarni ko'rmayapti? Ko'zi yopiq. Sezmayapti. Odamlarning gapiga kiryapti. O'zini sezgirligini ishlatmayapti. Allohdan kelgan ne'mati, mana his qilishini, intuitsiyasini ishlatmayapti. U tomonga qaramayapti. Chunki hamma e'tibori mana shu kelajakda shu o'tmishdagi sevgisini qaytarsa bo'ldi. Boshqa narsani ko'rmayapti.
Tak, nima bo'ladi? Qancha vaqt olaylik, давайте. Bir haftaning ichida hayotingizda nimalar bo'ladi? Sud bo'ladi. Pul orqasidan sudlashasiz, yutib chiqasiz. Kimdir naborot Allohdan so'ragan pulini oladi va o'zini zo'r his qiladi olgandan keyin. To'g'risi kimdir pul uchun sudlashadi, yutib chiqadi aytib qo'yay. Yengil bo'lmaydi bu pulni olish, ancha og'ir. Anchadan beri kutib qolgansiz buni siz. Tak, SMS keladi. Lekin siz bu SMS'ni olib, sizni SMS olasiz yoki telefon keladi. Siz undan yashirinasiz, chunki bu yoshroq yigit bo'ladi sizdan. Munosabatingiz boshqadan boshlanmoqchi. Lekin buni orqasida nima turganini ko'rmayapsiz-da. Вообще his qilishingiz yo'q ekan sizda. Prям yopib qo'ygansiz bu his qilishlarni. Chunki siz ko'proq pulli deb o'ylaysiz. Pul tomonlama ko'p qayg'urasiz. Yuragingiz yopiq, aql faqat ishlatar ekansiz. Shuni deb o'zingizni yig'a olmaysiz, tanangizni his qila olmaysiz. Oilani ham saqlab qola olmagansiz shuning uchun. Faqat pul tomonlama manipulyatsiya qilish, odamni pul tomonlama boshqarish. Olib kelib berasan, qilib berasan. O'zingizni sezgirligingizni ishona olmaysiz. Qachonki siz boshqadan kutib yashayapsiz, baribir siz aytgandaqa bo'lmaydi, siz xohlagandaqa bo'lmaydi bu yerda. Keyin o'zingiz qolib ketasiz, azobda aytib qo'yay. Davay, ana, qarang. Ikkilanyapsiz-da, kuchingizda qo'lingizdan kelmaydi deb o'ylayapsiz, yo'lingiz yopiq deb o'ylayapsiz. Nimani tanlash bilmayapsiz. Sevgini tanlaymikan yoki boshqatdan hayotini boshlaymikan deb bu hafta rosa qiynalasiz mana shuni ustida o'ylabda. Sizni emotsionalniy опустошение, mana hissiyotlaringiz, energiyangizni olib qo'ygan negativlar. Hozir mana shuni to'ldiringida, qalbingizni to'ldiringida, yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullaningida, yo'lingiz ochiladi. Вообще harakatga kirib ketasiz. O'zingizni majburlab kayfiyatingizni ko'taring. Вообще harakatga kirib ketib, prям hayotda mana shu bir haftaning ichida zo'r g'olibga erishasiz. Просто harakat qilsangiz bo'ldi. Yo'lingiz ochiladi, o'zingizni katta muvaffaqiyatga o'zingiz olib chiqasiz. Ana shuni orqasidan kelajagingizda baxt bo'ladi. Hozir ko'rmasligingiz mumkin, lekin shuni orqasidan sizni kelajagingizda juda ham katta baxt kutyapti aytib qo'y. Mana shu hafta siz ham e'tiboringizni mana shu qalbingizga, singan qalbingizga e'tiborni bermangda, просто настроениеңizga qaramangda, o'zingiz yasang настроениeni. O'zingiz majburlab o'zingizni to'ldiring, baxtli qiling-da. Emotsiyalar plus pozitiv emotsiyalarni o'zingizga to'ldiring. Shuni orqasidan keyin harakat qilish boshlaysizda, prям g'oliblikka chiqasiz. Prям hamma aytganingiz bo'ladi. Kelajakda siz hozir ko'rmasligingiz mumkin, lekin kelajakda buni orqasida baxt turibdi, juda katta baxt turibdi. Men zo'r. Shuni orqasidan sizni вот prям jodugarligingiz ochilyapti. Jodugarlik deganda yaxshi ma'noda. Odamlarni his qilishingiz, uchinchi ko'zingiz ochiladi shu orqali. O'qiysiz. O'qishda bu pash o'qiysiz ekan. Dальше siz hozir tushunmasligingiz mumkin nimaga kerak bu o'qishda, lekin sizni oilangiz uchun keyin kerak bo'ladi. Oilangizda yetarlicha daromad bo'lish uchun, yetarlicha o'zingizni baxtli his qilishingiz uchun. Yoshroq bolani o'ylab boshingiz og'riyapti. O'g'lingizmi yoki yoshroq yigitmi?
keladi sizga, lekin siz nima qilasiz? Ikkilanasiz, kerakmi, yo'qmi menga endi bu? Aldamayaptimi deysiz? Qarang. Prям agar men ana shu insondan uzila olsangiz, uzilasiz hamda mana shu haftaning ichida prям uzilasiz. Nima uchun uzilasiz deyapman? Ko'zingiz, sizni sezgirligingiz ochilganda, intuitsiyangiz ochilganda, qanchalik aldayotganini ko'rib qo'yasiz, shuni buzib tashlaysiz munosabatni. Kutib o'tirganingiz uchun o'zingizga achinasizda, prям yo'lga ketasiz. Boshqa davlatga ham chiqib ketishingiz mumkin ekan. Uzoqqa ketasiz, aytib qo'yay. Boshqa davlatga ketyapsiz. U yerda sizni erkak kishi kutyapti. Erkak kishi kutyapti u yerda sizni. Siz u bilan para chiqdingiz. Prям juft bo'lib chiqdinglar. Давайте maslahat so'raylik. Maslahat. Bilmayman kim uchun ochayotganimni, shunchaki boshladim. Oldin o'tmishda nima bo'lgandan yoki hayotingizda hozir nima bo'layotganiga qarab bilib olishingiz mumkin. Siz haqingizmi yo'qmi? Lekin sizniki bo'lmasa tortmang o'zingizga. Maslahat qanaqa? Qarang. Mana shu jodugarligingizni ishlating. U degani odamlar ko'zga ko'rinmaydigan yopiq. Mana jodugar yaxshi ma'noda. Siz odamlarga yordam bera olasiz. O'zingiz harakatlaringiz orqali. Siz juda hamma aytganingizga erishadigan ayolsizda, chunki harakatchangsizda. Kimdir mushugi ham bor ekan. Siz prям o'qiysiz mana shu tomonlama. Allohdan kelayotgan imkoniyat. Shuni orqasidan ozgina harakat qilar ekansizda, katta pulga chiqar ekansiz. O'zingiz ishingiz bo'lib ketadi. O'zingizni ishingizni topib ketasiz. Ana shuni qilsangiz, keyin siz sevgingizni topib ketasiz, shuni orqasidan his qila boshlaysiz. Sizga kim kerak, kim kerak emas. Kelajakda sizga prям juda ham chiroyli sevgi kelyapti. E'tiboringizni o'zingizni rivojlanishingizga qarating. U hech qayerga ketmaydi, qochmaydi. Do'stlar, agar kim xohlaydi, men Telegram kanalimga kiringlar. Juda ham e'lonlar ko'p, juda ham kurslar ko'p, retritlar ko'p, marafonlar ko'p. Prям o'zingizning hayotingizni o'zgartirish uchun juda ko'p imkoniyatlar olishingiz mumkin. Gruppaga ссылкani qoldiraman. Testlardan o'tinglar. Kimga to'g'ri keladi, kimga to'g'ri kelmaydi bu kurslar, bilinglar. Rahmat.